Dunyo shunday yaralganki, unda manfiy va musbat, yaxshilik va yomonlik, oq-qora kabilar bir-biri bilan hamisha yonma-yon yurishadi. Ular bo'lmasa hayot ham bo'lmaydi. Bu isbotlangan. Ayollar va erkaklar mavzusi ham aynan yuqorida biz ta'kidlagan mavzularning debochasidir. Inson, xususan erkaklar sog'lig'i to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'p eshitganmiz. Ayrim kerakli ma'lumotlaringiz qatoriga ushbu videorolikdagilarni ham qo'shib qo'ysangiz, siz uchun bu ma'lumotlar foydadan xoli bo'lmaydi. Turfa olam hozir sizga erkaklar uchun eng kerakli va foydali oziq-ovqat mahsulotlari haqida hikoya qiladi. Ro'yxatimizda birinchi o'rinni qoramol go'shti egallaydi. Qoramol go'shti spermatozoid uchun eng foydali mahsulot hisoblanadi. Uning tarkibida karnitin bo'lib, u spermatozoidni nafaqat rivojlanishini kuchaytiradi, balki ko'paytirib, tez harakat qilishini ham ta'minlaydi. Aksariyat olimlar qoramol go'shtidan bo'lgan steykni spermatozoid uchun eng kuchli ta'sirga ega oziq-ovqat mahsulot sifatida tavsiya qilishadi. Omega 3 yer yuzidagi eng yog'li va erkaklikni susayishini to'xtatib, rivojlanishini ta'minlaydigan kislota hisoblanadi. Uning tarkibida esa bir talay erkaklar uchun foydali moddalar bo'lib, aynan xuddi o'sha moddalarning o'zi faqat va faqat baliq go'shtida mujassamlashgan. Eng ko'p miqdordagilari esa makrel, tunets, sardini va syomga baliqlarida bo'ladi. Erkaklar uchun har oyda 2 marta to'yib ushbu baliq go'shtlarini iste'mol qilinishi ularni urologlarga shikoyat bilan murojaat qilishini oldini oladi. Yana bir shunday kerakli mahsulotlardan biri bu qo'ziqorin bo'lib, iste'mol uchun yaroqli. Ya'ni zaharsiz qo'ziqorinlarning barchasida juda ko'p miqdorda D vitamini mavjud. Bu esa spermatozoidni hamisha harakatda bo'lishini ta'minlaydi. Eng asosiysi esa erkaklar jinsiy a'zolarida qon aylanishini yaxshilaydi. Kaliforniya instituti olimlarining tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, erkaklar jinsiy a'zolarining zaiflashishini oldini olishda va davolashda eng muhim va tez davolovchi preparatlarga ishlatiladigan moddalarning aksariyat qismi aynan qo'ziqorinlardan olinadi.